Bugun mehribonman tabriklayoqasi mehribon farzandlar tomonidan bugungi shukrona tavallud ayyomlarini nishonlayotgan onajonlarni tabriklash maqsadida jamoamiz a'zolari bilan Vobkent tumani Sari Osiyo mahallasi 900 qishlog'iga tashrif buyurdik. Hozir farzandlarning ajoyib bo'lgan sovg'alarini onajonlarga topshirib, kayfiyatlarini ko'tarishga harakat qilamiz. Bizning jamoamizni qo'llab-quvvatlash maqsadida videolarimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi xonadon aynan sizning uyingiz bo'lishi mumkin. Qani biz boshladik. Nechta farzandingiz bor? 4ta farzandim bor. 4ta farzandingiz. Kim? 2ta qiz, mana kelinim bilan kuyovim, o'g'lim, qizim. 4ta farzandlar deb hisoblaymiz. Kimlar ismlar bilan sanab bering farzandlar? Hayotjon. Qizim Farida. Tomasan Akbar. Kelinim Surayyo. Hammalari mening farzandim. 4ta farzand. Qaysi farzandi sizni ko'proq yaxshi ko'radilar, Feruza opa? Qarang, bitta bo'lib, alohida bo'lib ajrab turibdilar. Bittalar, qaysi birlari shu kishi? Yurakka yaqin. Bittalar bo'ladi-ku baribir. Yo, sekingina o'zimga aytasizmi? Yo'q, yo'q. Hammani yoniga aytaman, bular hammasini bir ko'zga beraman. Mana bu osinimni o'g'li buzaqdi, lekin ikkalamizni qarang, egiz aytaydi. Ato bu ham mantiq. Rahmat, mayli. Baxtimizga sog' bo'lsin. Bugungi shukrona kuningizga bizning jamoamiz a'zolari hozir ismlarini sanab o'tgan barcha farzandlaringiz taklif qilishgan. Bugun onajonimizning tavallud ayyomlari. Bugun onajonimizning xursandchilik kunlari ekan. Bugungi mana shu shukrona kunlarida biz farzandlarni onajonimizga bir kunlik rahmatimizni yetkazib, kayfiyatlarini ko'taringlar. Quvonch ulashinglar. Onajonimizni ko'proq yaxshi ko'rishimizni aytinglar deb aytdilar. Farzandlarimiz tomonidan ajoyib shirinlik to'rt-to'rt kiyamiz. Ushbu shirinligimizni ham uchgacha sanab tabriklaymiz deb topshirib qo'yamiz. 1, 2, 3. Tabriklaymiz! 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 Shamchalarni o'chirib qo'yamiz, Feruza opa. Xursandmisiz? Kayfiyat ko'tarildimi ozgina bizning komandamiz kelgandan keyin? Feruza opa, bugun bizani komandamiz kelishini kutgan edingizmi? Xonadoningizga. Kutmaganingiz-a. Bugun ertalab soat nechida uyg'ondingiz uyqudan? Har ertalab bir xil vaqt. Keling, soat 4 da uyg'ondingiz. Qarang, hammamizni bayram kunlari, yaxshi kunlarimiz yaqin kelgan sari masalan, 2 kundan keyin 1 iyun xalqaro bolalarni himoya qilish bayramini nishonlaymiz. Bugun tug'ilgan kunimni nishonlaymiz deb hammamizni xayrimizdan o'tadi, to'g'rimi? Sizning xayringizdan bugun nima narsalar o'tdi? Bugungi kun qanaqa bo'ladi deb o'ylagansiz, Feruza opa?
Nima narsani o'yladingiz bugun? O'g'lim 2 kun ishdan oldin keldi, menimcha bir shunaqa bir yaxshi niyatlar bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Xursandmisiz? Albatta, albatta xursandman. Bugun bizga ham bir narsadan xursand bo'ldik. Qarang, Mehribon farzandlar komandasi tomonidan onajonlarga shunday mehr ko'rsatilgan ekan. Farzandlar tomonidan onajonlarga shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan. Bundan buyog'iga hozir ismini sanab o'tgan barcha farzandlarimiz bilan doimo faxrlanib yurish kerak. Doimo mag'rurlanib yurish kerak. Tunlari bedor bo'lib aytgan allalarizga, turmush o'rtog'ingiz bilan birgalikda halol luqma terib farzandlarimiz yesin, farzandlarimiz kiysin. Mana shu farzandlar xalqimizga, mana shu oilamizga kerakli inson bo'lsin deb Ferzapa niyat qilib farzandlarni katta qilibsiz. Bugun farzandlar zamniyat qilishdi. Onajonimizni bugungi tavallud ayyomlarida bizni faqatgina bir kunlik rahmatimiz yetkazing. Onajonimiz bahor faslida go'zal gullarda doimo ochilib yursiladi. Farzandlar tomonidan ajoyib jannatim onam deb yozilgan gulda sotib kelganmiz. Kameramizni yaqinroq olib keling. Ushbu guldastamizni ham guldaroz qarsaklar bilan Ferzapaga topshirib qo'yamiz. Marhamat. Xursandmisiz? Xursandman. Rahmat. Mana shu ikki kunga mana yoqlab kelganlaringiz uchun avvalo sizlarga rahmat. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Xush kelibsizlar. Rahmat. Baxtim yana farzandlarim, turmushim tog'im, mana yaqinlarim sog' bo'lsin hammalari. Nima gaplaringiz bor farzandlaringizga? Ilohim omadlarini bersin. Oilamni inşa qanoqda asrasin duoni. Umrimdan qaycha doricha shuning duo qilib yashayman. Ilohim baxtli bo'lsin. Bizga kelmagan kunlarni ham gunoh ko'rsin. Bizning niyatlarimiz ular doimo o'ssin, ulg'aysin. Nimaga orzu maqsadlar bo'lsa, yetsinlar. Rahmat sizlarga. Qarsak chalib qo'yamiz farzandlarga bildirilgan tilaklarga. Qizlari Farida kelganmi bugun? Keling, yo'llara keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizning farzandlaringiz bor-a? Nechta nafar farzandingiz bor? 2 nafar qizim. Kelinglar, qizlar. Qaysi birlari? Bu kishi? Keyin bu kishi hammi? Keling. Qarang, farzandlar o'zidan o'zi katta bo'lib qolmasagan-a? Farzandlarni mana shu holatga keltirguncha, katta qilguncha ona sifatida qancha azob-uqubatlarni, mehnatlarni, uyqusiz tunlarni boshidan kechirgansiz. Bugun onalik vazifasini o'tayapsiz. Bugun siz uchun yaqin bo'lgan oila a'zoyingiz. Jannatingiz onajoningizni tavallud ayyomlari ekan. Bugun sizdan qaysi gaplarni eshitamiz? Qaysi gaplar bilan bugun Ferzapani tabriklab, xursand qilib qo'yamiz? Marhamat. Ilohim boshimizga doim sog' bo'lsinlar, yaxshi kunlarimiz kelib yursinlar. Mana shu nabiralarni ham ertangi tun qilib o'tgan vaqtimiz ham boshimizga tursinlar. Mana sani kelinni qo'shga doim dadam bilan sog' bo'lsinlar, chaqirsinlar ilohim. Dunyodagi yaxshi tilagan hammasini tilab qilaman onajonimdan. Qaysi gapimiz qolib ketdi? Siz har doim takrorlaydigan, bizda an'anamizga sodiq qolgan holda aytadigan gapimiz. Qaysi gapimiz? Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Kimni yaxshi ko'ramiz? Balani ovoz ayting, bu yerdagi hamma eshitsin. Onajon, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Qarsak chalib qo'yamiz, qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Rahmat. Hayot keling. Sizdan bugun qaysi gaplarni eshitamiz? Qaysi gaplar bilan bugun onajonimizga o'zimizni rahmatimizni aytib qo'yamiz hayot. Rahmat sizlarga. Onajon. Sizga baxtingizga sog' bo'ling har doim. Dadam bilan barimizga ham bosib qo'yamizmi tabriklab? Barimizga bosib quchoqlab qo'yamiz. Qarsak chalib qo'yamiz farzandlarni bildirilgan tilaklariga. Rahmat.
Bugun ushbu xonadonda Feruza opa ajoyib tavallud ayyomlari ekan. Yana yaqinlardan kimdan tabrik eshitamiz. Ruxsat bersalaringiz. Kelinlardan ham eshitamizmi? Keling. Assalomu alaykum. Keling yonlardan. Yonlardan keling. Sizdan endi bular aytmagan tilaklarni eshitmoqchimiz. Qaysi gaplar bilan bugun Feruza opani tabriklab, xursand qilib qo'yamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Bahorning umrlari sizga ko'rsatdi. Chin yurak tabrigim sizga toyibasta. Ming asr yashang yana munchorak. Bugungi kuningiz bo'lsin muborak. Oyjon dadajon bilan qo'shimizga doim sog'ligini. Davom. Har sabahlarda o'rgigan paytda shuna xursandchilikda kutib olishni nasib qilsin. Farzandchilik qo'yamiz kelinlarni bildirilgan ajoyib tilaklariga. Yaqinlarimizdan kimdan tabrik eshitamiz? Qarindoshlar, oila a'zolari, qo'shnijonlar. Kelinglar, assalomu alaykum hammalaringizga. Keling. Keling, assalomu alaykum. Yaqinroq keling. Mikrofonimizga. Marhamat. Ajoyib samimiy tilaklar eshitamiz bugun. Siz qaysi tomondan qarindosh? Men Ovsinman. Ovsinlar. Kecha Ovsinlarman. Bugungi yana kechga qolgan. Ovsin, bugungi tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. 100 yoshlarga kirib yuring. Sizlar ovsinlarimizni qo'shiga bo'lar, farzandlarimizni nabiralar qo'shiga bo'yib, sog' salomat bo'ling. Ovsinlarning nomidan hammasini undan tabriklayman. Qarsakchani qo'yamiz bildirilgan tilaklarimizga. Yana kimlarni eshitamiz yaqinlardan? Kelinglar mehmonlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling yonlarga yaqinroq. Zo'roqda. Qarsakchani qo'yamiz ajoyib tilaklarimizga. Bering. Xursandmisiz Feruza opa? Rahmat. Kayfiyatingiz o'zgina ko'tarildimi? Farzandlarni duo qilishdan charchadingiz. Bular ham sizlarga mana shunaqa quvonch ulashdan. Kayfiyat ulashdan hech qachon charchamanglar. Farzandlaringizdan bo'lgan kayfiyatingizni o'zgina ko'tarib, jamoamiz orqali sizlarga xursandchilik ulashganimizdan juda ham xursand bo'ldik. Bundan tashqari bugungi shukrona kuni. Bugungi xursandchilik kunining kayfiyatini yanada ko'tarish maqsadida Feruza opa ajoyib ikkita ayiq polvonlarimizni olib kelganmiz. Qaysi ashyoga bugun siz boshchiligingizda raqsga tushamiz? Bormi sizda taklif? Bitta qarsak chalib qo'yamiz, o'zimiz hamda ayiq polvonlarimiz. Farzandlar tomonidan kayfiyatingizni ko'tarib, jamoamiz orqali sizlarga o'zgina bir quvonch ulashgan bo'lsak, biz bundan juda xursand bo'lib Feruza opa. Xonadonlaringizdan mana shunaqa yuqori kayfiyat. Yuzlaringizdan tabassum hech qachon tark etmasin. Bugungi shukrona kuni, bugungi xursandchilik kuni mana shunaqa yuqori kayfiyatda davom etasiz. Katta rahmat hammalaringizga. Yaxshi qizinglar, rahmat.